Karantin davrida yoshlar bandligini ta'minlashga qaratilgan chora-tadbirlar energetika vazirligi tizimidagi korxonalarda ham o'z aksini topayapti. Masalan, bugungi kunda mamlakatimizdagi 11 ta issiqlik elektr stansiyasida 3500 nafar yosh mehnat qilmoqda. Jumladan, Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasida ham hozir shu haqda. Mamlakat energetika sohasida yirik quvvatlarga ega Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasida mehnat qilayotgan 530 nafar yosh mutaxassis aholini uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlashga o'z hissasini qo'shmoqda. Elektr energetika quvvatimizni oshirganimiz hisobiga iqtisodiyotimizni rivojlanishiga oddiy bir turtki bo'la oladi deb o'ylayman. Ishlab chiqarish quvvatimiz 23% ga ko'tarishga erishdik. Modernizatsiya jarayonlarida albatta bizga ko'proq ish kuchi kerak bo'ladi. Juda ko'p ish o'rinlari yaratildi va yoshlarimiz ish bilan ta'minlanib, kunni tunga ulab birdamlik bilan ish jarayonlarida, modernizatsiya jarayonlarida qatnashmoqdalar. Shu korxonaga ishchi lavozimiga ishga kirdim. Hozirgi kunda elektr energetika sohasida ish yuritayotganimdan aholi va xalqimizga elektr energiya ishlab chiqarib berishda mehnat qilayotganimdan faxrlanaman. Karantin sharoitida oilamga moliyaviy tomondan yordam berayotganim uchun men uchun bu sharafdir. Hisob kitoblarga ko'ra, joriy yilning dastlabki choragida issiqlik elektr stansiyasida 4 milliard 245 million kilovatt soat elektr energiya ishlab chiqarilgan. Mazkur ko'rsatkich belgilangan rejaga qaraganda 3% ga ko'p. Bu 2019 yilda 3-chi va 4-chi sonli energobloklarning muvaffaqiyatli modernizatsiyasi bilan bog'liq. Modernizatsiya natijasida energobloklarning yillik elektr energiya ishlab chiqarish hajmi 23% ga yoki 3.7 milliard kilovatt soatga oshdi. Shu kecha kunduzda esa 5-chi va 6-chi energobloklarda modernizatsiya jarayoni jadal suratda davom etmoqda. Muhimi, bu jarayonda yoshlar katta kuchga aylangan. Jumladan 336 nafar yosh aynan modernizatsiya ishlariga jalb etilgan. Shuningdek, bugungi sharoitda 10dan ziyod ishsiz yoshlar ham qo'llab-quvvatlanib, ularning barqaror daromadga ega bo'lishi ta'minlangan. Mana shunday bir ajoyib modernizatsiya jarayonida ishtirok etayotganimizdan xursandmiz. Bu modernizatsiyadan so'ng generatorning eksploatatsiya qilish davri yana 20 yilga uzayadi. Barqarorlik, ishonchlik oshadi. Bundan o'zimiz ham juda ham xursandmiz. Bu ishlashimiz natijasida oilamizga ham juda nafimiz tegyapti. Shuni ham qayd etish kerak, issiqlik elektr stansiyasi zamon talablaridan kelib chiqqan holda qayta ta'mirlanishi hisobiga energobloklarning samaradorligi 130 megavattga oshib, 1 kilovatt soat elektr energiya ishlab chiqarish uchun shartli yoqilg'i sarfi 400 gramga qisqaradi. Bu esa yiliga 180 million metr kub tabiiy gaz tejalishini ta'minlaydi.